Marhamat arkadaşlar, bu videomuz 3. kısım. 3. kısımda Cobalt, Nexus, Spark, Matiz narxlarini ko'rsatib o'tamiz aziz obunachilarimiz. Agarda omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, omad setkasi va pitsaneda kod surxonmeda omadingizni sinab ko'rib, ko'plab bonuslarga ega bo'lishingiz mumkin. Marhamat, birinchi avtomobilimiz Cobalt. 2019 ekan. Ikkinchi pozitsiya. 4-chi paklini metan qo'yilgan. Xo'sh, 6 millionlik metan. Italyanski oxirgi variant 6 millionlik metan gaz qo'yilgan, konditsioneri bor, motorlar yangi. Biron joyida kraskasi yo'q. Toza kuzov a'zolarimiz. Zapaskalari tushmagan, balonlar ana yangi. Pravi qanchadi? Pravi 15 ming kilometr yurgan. Nechinchi pozitsiya bu? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya Cobalt. Mana 15286 kilometr yurgan. Oladiganlar bo'lsa marhamat, akamizga telefon qilib bog'lanasizlar. Kelishtirib beradilar. Holati zo'r. Orqada 100 tanlik temiri. 80 tanlik mana temir metani bor. Zapaskalardan tushmagan. Mana qoplari ham chiroyli boshqacha qoplardan qo'yilgan. Aka, qancha baho qo'yapsiz? 91 million so'm baho qo'yaptilar. Kelishtirib beradilar. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdomi? 86 million bo'ldi. 88 million sotilayapti bormi? 87 million bo'lsa sotilayaptilari bor va yana gaplashasizlar. Telefon nomerini aytib o'ting. 91lik. 235. 55. 55. 50. 50. Shu akamga bog'lansa. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q, yo'q, naqdga. Varianti yo'q ekan, naqdga ekan. Telefon qilib bog'lanasizlar azizlarim. O'zini ham chiqar. Marhamat, Cobalt avtomobili. Yili nechinchi yil aka? 2018 yil. Benzindami aka? Benzinda ekan, konditsioneri bor, yangi Cobalt. Biron joyda petnosa kraskasi yo'q, toza radnoy. Qancha pravi yurgan aka? 15 ming kilometr yurgan, balonlari ham yangi. Bu nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya ekan azizlarim. Mana 15115 kilometr yurgan, yangi Cobalt to'lamagan bo'lsa marhamat. Holati yaxshi, mana stoplari ham. Cobalt so'raganlar bo'lsa akamizga telefon qilib bog'lanasizlar. Mana keyin zapaskalardan tushmagan yangi turibdi. Aka, nechi milliyasi endi bu Cobaltni? 90 milliyasi boqdi. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 84 bo'ldi. 85ga sotish niyat bormi yoki oshish kerak? 86 million bo'lsa sotish niyati bor, varianti bormi yoki naqdmi? Varianti ham bor ekan, akamizga telefon qilib bog'lanasizlar, kelishasiz. Telefon nomerini aytib o'ting. 90lik. 411. 1511. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Marhamat azizlarim, Nexus Chevrolet 2010 yil, benzin konditsioner, motor qanaqa aka buni? Sonus motor, metan gaz stanovka qilingan, motor karabkalar zo'r, ha? Kraska bo'lgan joy bormi yo'qmi aka? Kraskasi top toza ekan aziz obunachilarimiz. Balonlari ham yangi. Qancha pravi yurgan aka? 153 ming yurgan. Kech politsiya 153 ming kilometr yurgan. Salonlar holati ham yaxshi, zo'r. Oladiganlar bo'lsa akamizga telefon qilib bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Holati zo'r. Mashinadan yonodiki, bir qo'lda yurgan Nexus avtomobili. Aka, savdo bo'ldimi yo'qmi? 100 tonnami temir metan? 100 tonnali temir metan. 53 savdo shumka qilingan ekan, 53 tonnalik 53 savdo bo'pti. 53ga bermadingiz. Nechi pul berasiz endi? 54 bo'lsa berasiz. 54 bo'lsa berish niyatlari bor. Varianti bormi yo'qmi? Yo'q. Naqd pul. Telefon nomerini aytib o'ting. 97lik. 550. 550. 6116. Akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Mashina holati zo'r, azoblanchilarimiz. Mana shunday holatda. Qo'ldan kelgancha videolarda olib sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bir so'ragan muxlislarimiz uchun yili 1999 yil, motor va konditsioneri bor. Motor qanday edi aka? Motor. Motor Sons.
qilingan motor korobkalar zo'r. Zo'r. Metan gaz sonka qilingan. Kraskasi qanday aka? Bo'lganmi yo radnoymi? Kraskasi sotib ko'chgan uchun bo'lgan, lekin qonday ham tomon tozada endi. Ha, mashin tozaga sotib kraskasi ko'chgan uchun bo'lgan. Holatni ko'rsatamiz. To'rtala baloni ham yangi. Qancha pirab yurgan? Ana ke Nexa 1 olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Pirabik 457 000 yurgan, har 500 000 pirabik yurgan bo'lyapti. Orqalari ham toza, chiqollari ham, kuzuplari ham, mana balonlari ham yangi. Ayfon ishlamaydigan radiosi bor ekan. Orqasini ochib yuboring. Mana orqada metani bor. Metan nechtali aka? Metan 80 tali. 80 tali temir metani bor. Buni zapaska, damkrat hammasi bor. Aka qancha baho qo'yasiz buni endi? 50 milliondan baho qo'yadi. Savdo bo'ldimi yo'q? Savdo bo'ldi 42 million. 45 million sotish niyati bor. Shunda. Telefon nomerini aytib o'ting aka. Telefon nomeri. Hozir akamiz telefon nomerini aytib o'tadi. 45 million sotish niyati bor va yana kelishi bilan so'rayverasizlar. Holati zo'r, mashinda. Telefon nomeri 99553. 87 70 shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradilar, so'rayverasizlar. Marhamat, Nexa 2 Chevrolet avtomobili 2014-yil, motorning holati zo'r, metan gazi bor, qo'sh konditsioneri bor. Aka, kraskasi qanday edi aka? Kraskasi toza, radnoy, biron joyida turtilib urilmagan joyi yo'q. Balonlari ham 80% toza. Qancha pirab yurgan aka? Qancha yurgan dedingiz? Nexa 2 ikkinchi pozitsiya 15 000 km yurgan azizlarim. 14. Bunaqa chiqqonlar qilingan, holati zo'r. Telefon vakansiyasiga bog'lanishlar yo'qsa, buni gaplashaverasizlar. Orqada temir metan 100 talimi aka? Temir metani bo'lani yangi. 100 tali. Aka, nechta bog'lab qo'yasiz uni endi? Bu 60 bog' qo'yapti. 60 million bog' qo'yar. Savdo bo'limi yo'qmi aka? Savdo hali bo'lgani yo'q. 55 million sotish niyati bormi yoki yo'qmi? Kelishamiz 60 deyapti. 60 deyaptilar, kelishib beradilar. Holati zo'r. Telefon nomerini aytib o'ting. 97 lik. 550. 550. 61-16. Varianti bormi yo'qmi? 45 million yetmasa bir hafta 10 kun qarar. 45 million yetmasa bir hafta 10 kun qarar ekanlar. Holati zo'r, telefon qilib bog'lanasizlar akamizga, kelishtirib beradi. Marhamat, Nexa 1 azizlarim, 2007-yil metan gaz stanovka qilingan, motori zo'r, konditsioneri bor, kraskasi qanday edi aka? Kraska pointingi bor. Kraska pitnosi bor, uni obshir kraska bo'lmagan, bitta joyda pitnosi bor. Holati zo'r, urilmagan, turtilmaguncha. Mana balonlari 80% toza. Qancha pirab yurgan aka? 2 kurik yurgan ekan azoblachilarimiz, manaki holati yaxshi, chiqollari bor. Ish bir tikda joyida faqat petnosi bor ekan, chizilib o'tgan mana shunday. Yo'qsa akamizga bog'lanasizlar. Temir 100 talimi aka? Temir 100 talimi metani bor, bu loch o'tmaydi. Xo'p, qancha bog' qo'yapsiz aka bunga? 60 deyapmiz, kelishamiz. 60 million bog'lanibdi, kelishamiz deyapti. 55 ga sotish niyat bor. Bor. Telefon nomerini aytib o'ting aka. 91 lik. 517. 547. 5444. Akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beraman. Mashina qayerdagi aka? 6 soy. 6 soydagi ekan azoblanuvchilarimiz. Videomiz yoqsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang azoblanuvchilarimiz. Marhamat, Matiz so'ragan muxlislarimiz uchun 2009-yil Matiz avtomobili. Xo'sh, mana aka, metan gaz qo'yilgan. Katalizator XM variant. Bu nima? Konditsionermi bu? Konditsioneri. Konditsioneri, motorlar qanday aka? Motorlar zo'r. Kraskasi bormi yo'qmi? Kraskani bilginglar bor deyapti. Tomchi bor, bitta yakta joyda petnosi bor, qolgan joyi zo'r. Balonlari holati ham 80% yangi. Qancha pirab yurgan? 260. Aka, Matiz 2-chi pozitsiya. 262 000 km yurgan, holati yaxshi, chiqollar qilingan, orqada 15 talik temir metani bor. Mana orqa salonlar ham toza. Mana 15 talik temir metani yangi.
matisi o'rgan pulsamiz juda ko'p. Endi hammasi ham ruxsat berishmaydi. Ruxsat berganligini olib qo'yamiz. Yerda petnosi bor. Aka qancha baho qo'yasiz matizda? 32 deb qolakan. 32 ming so'm baho qo'yasiz. 30 ming ham sotib olasizmi, yo'qmi? Sotamiz. Telefon nomerini aytib o'ting. 514 90 nechilik? 1lik. 91lik 514 4191. 4191 varianti bormi yoki naqdmi faqat? Naqd. Naqd uy sotar ekan. Holati zo'r. Telefonga bog'lanasiz. Katalizator dingda, eksportga. Katalizator, aha. Uchun Spark 2015-yil maka, 2015-yil xo'sh konditsionerlari bor, propan gaz stavka qilingan, motori zo'r. Xo'sh, kraskasi qanday aka, kuzovi qanday? Ishlamasi yo'q, top-toza ekan. Xo'sh, balonlar 50-60% toza. Spark nechinchi pozitsiyasi bu? Ikkinchi pozitsiyasi ekan azizlarim. Mana salonni ichi ham toza. Qancha prob yurgan? Prabi qancha yurgan aka? Zavodachi. 38 ming km yurgan azizlarim, yoqsa telefonga bog'lanasizlar. Parapan tabletka qo'yilganda, tabletka parapani bor. Mana salonlar toza, chiqol qilingan. Spark so'ragan bo'lsangiz juda ko'p. Endi ruxsat berganlikni olib, videoga olib sizlarga ko'rsatib o'tamiz azizlarim. Yoqsa akamizga telefon qilib bog'lanasizlar. Kelishtirib beradi. Aka nechi ming deyapsiz bu Sparkda? 52. 52 ming deyapsiz baho qo'yasiz. 50 ming ham sotishniyat bor. Xo'p, telefon nomerini aytib o'ting aka. 91lik. 91lik. 573. 573. 60. 60. 02. 02 cha akamizga bog'lansizlar, kelishtirib beradi. Varianti bormi yo naqdmi? Varianti yo'q ekan, naqd ekan. Marhamat, Matiz 5 so'ragan muxtasarimiz uchun. Aka, yili nechinchi yilda bu 5-ni? 2016-yil. Motorlar daje ochilmagan bo'lsa kerak, hali. Xo'sh, metan gaz stavka qilingan, konditsioneri bor. Kuzov qanday aka? Kraska bo'lgan, o'tar bo'lgan joyi bormi yo'qmi? Yo'q, kraskasi yo'q ekan, radnoy ekan, tevada dugasi ham bor. Balon 80% toza. Qancha prob yurgan aka? Ikkinchi pozitsiya 59 ming yurgan. Mana salonlar chiqol qilingan. Holati yaxshi. Yoqsa akamizga telefon qilib bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Mana aka, orqalari zo'r chiqol qilingan. Orqada 65 tallik temir metani bor, ha? 65 tallik temir metani bor. Mana tevada dugasi ham bor. Mashina holati zo'r, o'rilib turtilib surilgan joyi yo'q azizlarim. Aka. Aka qancha baho qo'yasiz bunga? 50 ming so'm baho qo'yasiz, ha? 45 ming ham sotishniyat bormi yo'qmi? Kelishar ekanlar, telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon nomerini aytib o'ting. 94 260 82 82. 87-86 shu akangizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Varianti bormi yo'qmi? Misol uchun bir xillar 30 million beraman, qolganini kutamiz yo'qmi? Faqat naqdga ekan. Naqdga sotar ekanlar, varianti yo'q ekan. Hamad Matiz 5 avtomobili, yili nechinchi? 2009-yil, konditsioneri yo'q ekan, propan gaz stavka qilingan, motori zo'r, ochilmagan alaka. Kraskasi radnoy. Kraskasi radnoy 5 avtomobili. Baloni yangi, mana tevasida dugasi ham bor. Qancha prob yurgan aka? Qarang-a. Ikkinchi pozitsiya probega 94 ming yurgan ekan azizlarim. Holati zo'r, akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi, telefon qilib bog'lanasizlar. Orqada tabletka balon, ha, propan. Propan tabletka ekan. 35 million so'm baho qo'yapti. 2009-yil Matiz 5 avtomobili, kelishtirib beradi. Holati zo'r. Azizlarim, yoqsa telefon qilib bog'lanasizlar. Matiz 5 olaman deganlar bo'lsa, marhamat, 4 porshinlik. Aka, nechi pul bo'lsa berasiz endi? 35 ming baho qo'yasiz. 31 savdo bo'ldi. 31 savdo bo'lib bermadi. 32, 33 ta sotishniyat bor. Telefon nomerini aytib o'ting. 91lik. 902. 602. 6653. 6653. Shu akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Varianti bormi yo'qmi aka? Variant yo'q, naqd ekan.